Aziz tomoshabinlar, bugun sizni juda muhim va ko'pchilikni tashvishga soluvchi bir mavzu bilan tanishtiraman. Bu ehtimol har bir nafaqaxo'rga ta'sir qiladigan masaladir. Sizning nafaqangizning yarmigacha bo'lgan qismi tortib olinishi mumkin. Ha, adashmadingiz, nafaqaxo'rlarga nisbatan qo'llanilishi mumkin bo'lgan yangi jarimalar va undirish mexanizmlari haqida so'z boradi. Bu shunchaki bir xabar emas. Bu sizning oilaviy byudjetingizga jiddiy ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan real xavf. Shu sababli bu videoni boshidan oxirigacha diqqat bilan tomosha qilishingizni so'rayman. Chunki har bir detal siz uchun nihoyatda muhim bo'lishi mumkin. Kanalimizga hoziroq obuna bo'ling, videoga like bosing va bu ma'lumotni nafaqaxo'r tanishlaringizga, do'stlaringizga ulashishni unutmang. Bu ularning moliyaviy barqarorligini saqlashga yordam berishi mumkin. Muammoning mohiyati nafaqaxo'rlardan turli qarzlarni undirish jarayoni ancha boshqacha edi. Undirish muddati, undirish miqdori bo'yicha ma'lum chegaralar mavjud bo'lib, nafaqaxo'rlarning ijtimoiy himoyasi usul hisoblanardi. Ko'pincha kichik miqdordagi qarzlarga nisbatan sud qarorlari chiqarilsa ham, nafaqaning asosiy qismi daxlsiz qolardi va ijrochilar nafaqaxo'rning minimal yashash sharoitlarini ta'minlashga harakat qilishardi. Bunday holatlarda undirish jarayoni ancha cho'zilishi yoki hatto qarzning bir qismi hisobdan chiqarilishi ham mumkin edi. Chunki nafaqaxo'rlar aholining eng zaif qatlami hisoblanardi. Qonunchilikda nafaqaxo'rning moliyaviy barqarorligini ta'minlashga qaratilgan qat'iy himoya mexanizmlari mavjud edi. Misol uchun ko'p hollarda sud ijrochisi qarzdor nafaqaxo'rga muammoni hal qilish uchun qo'shimcha muddat berishi yoki undiriladigan summani ancha kamaytirishga harakat qilishi mumkin edi. Bu albatta nafaqaxo'rlar uchun katta yordam edi. Biroq so'nggi yillarda qonunchilikda jiddiy o'zgarishlar yuz berdi. Endilikda yangi qonun hujjatlari va tartib-qoidalar turli xil qarzdorliklar, jumladan kommunal to'lovlar, kreditlar, soliqlar, hatto ma'muriy jarimalar bo'yicha ham nafaqaxo'rlarning nafaqasidan sezilarli miqdorda, ayrim hollarda hatto uning yarmigacha bo'lgan qismi avtomatik tarzda ushlab qolinishga olib kelishi mumkin. Bu o'zgarishlar asosan davlat byudjet tushumlarini oshirish, ijro intizomini kuchaytirish va fuqarolarning majburiyatlarini o'z vaqtida bajarishini ta'minlash maqsadida kiritilgan bo'lsa-da, ko'plab nafaqaxo'rlarimiz uchun kutilmagan va og'ir holatlarni keltirib chiqarmoqda. Hozirgi kunda raqamli texnologiyalar va ma'lumotlar bazalarining birlashishi tufayli qarzdorlikni aniqlash va undirish jarayoni ancha tezlashdi va avtomatlashtirildi. Bu esa sud qarori chiqqanidan so'ng nafaqadan pulni undirishni yanada osonlashtirmoqda. Shu bilan birga nafaqaxo'rlarning moliyaviy holatini yanada murakkablashtirmoqda. Asosiy qism 1. Batafsil tahlil xo'sh. Aynan nimani bilishingiz kerak? Birinchidan, bu holat qaysi turdagi qarzlarga nisbatan qo'llaniladi? Asosan sud qarorlari yoki ijro hujjatlari asosida undiriladigan har qanday turdagi qarzlar bunga kiradi. Bularga quyidagilar misol bo'ladi. Kommunal to'lovlar bo'yicha qarzdorlik, gaz, elektr energiyasi, suv, kanalizatsiya, issiqlik ta'minoti uchun o'z vaqtida to'lanmagan pullar. Bu eng keng tarqalgan qarzdorlik turlaridan biridir. Chunki ko'plab nafaqaxo'rlar moddiy qiyinchiliklar tufayli yoki sog'lig'i sababli to'lovlarni o'z vaqtida amalga oshirmasliklari mumkin. Kredit va mikroqarzlar, banklardan yoki mikrokredit tashkilotlaridan olingan kreditlarning asosiy summasi, foizlari va penalti bo'yicha qarzdorliklar. Nafaqaxo'rlar ba'zida farzandlarga yordam berish maqsadida yoki kutilmagan xarajatlar sababli kredit olishga majbur bo'lishadi, ammo keyinchalik ularni to'lashda qiynalishadi. Soliq qarzlari, mulk solig'i, yer solig'i kabi to'lanmagan majburiy to'lovlar. Ba'zi nafaqaxo'rlar o'zlariga tegishli yer uchastkasi yoki uy-joy uchun soliq to'lash kerakligini unutib qo'yishlari yoki bilmasliklari mumkin. Ma'muriy jarimalar, yo'l harakati qoidalarini buzganlik, kichik huquqbuzarliklar uchun tayinlangan jarimalar. Masalan, jamoat joylarida tartibsizlik yoki noto'g'ri joyga avtomobil qo'yish kabi holatlar uchun jarimalar ham nafaqadan undirilishi mumkin. Alimentlar, farzandlar yoki boshqa shaxslarni moddiy ta'minlash majburiyati bo'yicha qarzdorliklar. Bu turdagi undirishlar ayniqsa bolalar manfaatlarini himoya qilish uchun qat'iy nazorat qilinadi va undirish foizi boshqa qarzlarnikidan yuqori bo'lishi mumkin. Ortiqcha to'langan nafaqa, pensiya. Agar sizga xato tufayli yoki siz tomonidan noto'g'ri ma'lumot taqdim etilishi natijasida ortiqcha nafaqa to'langan bo'lsa, bu summa ham sizning pensiyangizdan undirilishi mumkin.
Bunday holatlar ba'zan nafaqaxo'r ishga kirganida yoki oilaviy holati o'zgarganida, masalan, o'quvchisini yo'qotganlik uchun nafaqa olganda sodir bo'lishi mumkin. Ammo u bu haqda pensiya jamg'armasida xabardor qilmagan bo'lsa, kimlar xavotirlanishi kerak? Asosan yuqorida sanab o'tilgan qarzlar bo'yicha jiddiy qarzdorligi bor nafaqaxo'rlar. Agar sizda biror turdagi to'lanmagan qarz mavjud bo'lsa va bu qarz bo'yicha sud qarori yoki ijro hujjati chiqarilgan bo'lsa, demak sizning nafaqangizdan ushlab qolinishi ehtimoli juda yuqori. Ayniqsa, uzoq muddat to'lanmagan va sudga oshirilgan qarzdorliklar bu toifaga kiradi. Shu bilan birga, agar siz bir vaqtning o'zida bir nechta turdagi qarzga ega bo'lsangiz, masalan, ham kommunal to'lov, ham kredit, undirish miqdori maksimal chegaraga yetishi mumkin. Kimlar xavotirlanishi shart emas. Agar sizning barcha to'lovlaringiz o'z vaqtida amalga oshirilgan bo'lsa, qarzdorligingiz bo'lmasa, banklarga kredit to'lovlari bo'yicha majburiyatingiz bo'lmasa, sizning nafaqangizdan hech narsa ushlab qolinmaydi. Bu qoidalar faqatgina mavjud qarzlar va ular bo'yicha chiqarilgan ijro hujjatlariga nisbatan qo'llaniladi. Shuning uchun agar sizning moliyaviy intizomingiz yuqori bo'lsa va barcha majburiyatlaringizni to'liq bajargan bo'lsangiz, xavotirlanishga asos yo'q. Keling, bir necha real hayotiy misollar orqali vaziyatni yanada aniqroq tushuntirsam. Misol 1, kommunal qarzlar bo'yicha undirish. Tasavvur qiling, 70 yoshli Omonova bu yolg'iz yashaydi va oyiga 1200 ming so'm nafaqa oladi. Uning uyida gaz va elektr energiyasi uchun to'lovlar bir necha oy davomida to'lanmay qolgan. Chunki bu kasal bo'lib to'lovlarni o'z vaqtida amalga oshira olmagan va elektron to'lovlardan foydalanishni bilmagan. Qarzdorlik 1,5 million so'mga yetgan. Gaz va elektr ta'minotchilari avval ogohlantirishlar yuboradi. So'ngra sudga da'vo arizasi kiritadi va sud qarori chiqqandan so'ng ijro varaqasi Majburiy ijro byurosi MIBga yuboriladi. MIB ijrochisi sud qarori asosida Omonova buvining nafaqasidan mablag' undirish to'g'risida qaror chiqaradi. Qonunchilikka ko'ra nafaqadan ushlab qolinadigan summa EFM foizdan oshmasligi kerak. Natijada Omonova buvining nafaqasidan har oy 600 ming so'm nafaqaning EFM foizi ushlab qolinadi. Endi Omonova bu qo'lga atiga 600 ming so'm oladi. Qolgan 600 ming so'm esa kommunal qarzlarni qoplashga yo'naltiriladi. Bu holat qarzdorlik to'liq, ya'ni 1,5 million so'm qoplanmaguncha davom etadi. Bu nafaqaxo'rning dori-darmon, oziq-ovqat va kundalik ehtiyojlar uchun juda jiddiy zarba bo'lishi aniq, chunki 600 ming so'mga bir oy yashash juda qiyin. Misol 2. Bank kreditlari bo'yicha qarzdorlik yoki boshqa bir misol. Bobojon ismli nafaqaxo'r 65 yosh farzandining to'yi uchun bankdan 10 million so'm kredit olgan. Uning oyma-oy to'lovi 1 million so'm edi. Keyinchalik sog'lig'i yomonlashgani yoki boshqa kutilmagan oilaviy xarajatlar sababli kredit to'lovlarini 3 oy davomida amalga oshira olmagan. Bank bir necha marta ogohlantiruvchi xatlar yuborganiga qaramay, Bobojon qarzdorlikni qoplashga qodir bo'lmagan. Natijada bank sudga murojaat qilgan va sud qarori bilan Bobojonning 10 ming so'm asosiy qarz, ustiga foizlar va penaltilar bilan birga jami 12 ming so'm qarzdorligi undirilishi belgilangan. Bobojonning nafaqasi 1,5 million so'm bo'lsa, MIB ijrochisi uning nafaqasidan har oy 7,5 ming so'm IMX foiz ushlab qolinishini tashkil etishi mumkin. Bu degani u 7,5 ming so'm bilan bir oy yashash kerak bo'ladi. Bu esa uning kundalik turmush tarzini sezilarli darajada o'zgartiradi va qiyinchiliklarga duchor qiladi. Ushbu holatda ham qarzdorlik to'liq qoplanmaguncha undirish davom etadi. Misol uchun, ortiqcha to'langan nafaqa. Uchinchi holat esa nafaqa jamg'armasining o'zi tomonidan ortiqcha to'langan mablag'lar bilan bog'liq. Misol uchun 62 yoshli Dilbar opa vafot etgan turmush o'rtog'ining boquvchisini yo'qotganlik uchun nafaqasini olib kelgan. Lekin bir necha yil oldin u xususiy korxonaga ishga kirib, ma'lumotni nafaqa ta'minoti organlariga xabar bermagan. Natijada u ishlash davrida noto'g'ri ravishda nafaqa olgan. Keyinroq o'tkazilgan tekshiruvlar natijasida Dilbar opaning ishlashi sababli turmush o'rtog'ining nafaqasini olishga haqqi yo'qligi aniqlangan. Unga jami 30 ming so'm ortiqcha to'langan. Endi nafaqa jamg'armasi bu summani undirish uchun sudga murojaat qiladi yoki Dilbar opaning roziligi bilan uning joriy nafaqasidan har oy ma'lum miqdorni ushlab qolish to'g'risida qaror qabul qilishi mumkin. Agar Dilbar opa buning uchun yozma ravishda rozi bo'lmasa,
undirish sud orqali amalga oshiriladi. Faraz qilaylik, Dilbar opaning nafaqasi 900 ming so'm bo'lsa, undan eqimsi foiz, ya'ni eqim ming so'm ushlab qolinishi mumkin. Qolgan tirida eqim ming so'm bilan yashashga majbur bo'ladi. Bu ham nafaqaxo'r uchun juda og'ir vaziyat. Bu misollar shuni ko'rsatadiki, qarzlar nafaqat pul yo'qotishiga, balki stressga, ruhiy tushkunlikka va hatto sog'liq bilan bog'liq muammolarga olib kelishi mumkin. Sabablari turlicha. Ba'zida kutilmagan hayotiy vaziyatlar, kasallik, yaqinlarning yordamiga muhtojligi, ba'zida esa shunchaki beparvolik yoki qonunchilikdagi o'zgarishlardan bexabarlik. Natija esa bir xil. Nafaqaxo'rning moliyaviy ahvoli yomonlashadi, hayot sifati pasayadi, davlatga, oilaga bo'lgan ishonchi susayishi mumkin. Shuning uchun bu masalaga jiddiy yondashish va oldindan choralar ko'rish juda muhimdir. Asosiy qism 2. Istisnolar, tuzoqlar va noaniq jihatlar, lekin har doim ham shuncha miqdorda pul ushlab qolinmaydi. Bu qoidaning o'ziga xos istisnolari, tuzoqlari va noaniq jihatlar ham mavjud bo'lib, ularni bilish sizning huquqlaringizni himoya qilishga yordam beradi. Undirish foizi chegaralari. Birinchidan, nafaqadan ushlab qolinadigan mablag'ning maksimal foizi belgilangan. Umumiy qoida bo'yicha nafaqadan ushlab qolinadigan summa erim foizdan oshmasligi kerak. Bu degani, sizga qarzlar uchun qanchalik katta summa undirilmasin. Sizning nafaqangizning kamida yarmi sizga qolishi shart. Biroq aliment undirishda yoki salomatlikka yetkazilgan zarar uchun tovon puli undirishda bu ko'rsatkich 7% gacha bo'lishi mumkin. Bu juda muhim farq. Agar sizda ham kommunal qarz, ham aliment bo'yicha qarzdorlik bo'lsa, umumiy ushlab qolish miqdori 7% ga yetishi mumkin. Lekin oddiy qarzlar, kredit, kommunal uchun eqim foizdan oshmaydi. Bu esa nafaqaxo'rning oila a'zolarini boqish majburiyati yoki jiddiy shikast yetkazganligi uchun tovon to'lash majburiyatiga alohida ahamiyat berilishini anglatadi. Minimal tirikchilik darajasi eng muhim nuqtalardan biri shundaki, nafaqaxo'rga har qanday holatda ham minimal tirikchilik darajasidan kam bo'lmagan mablag' qoldirilishi kerak. Garchi amaliyotda bu norma har doim ham to'liq qo'llanilmasa-da, bu sizning asosiy huquqingizdir. Agar nafaqangizdan ushlab qolinayotgan mablag'dan keyin sizning qo'lingizda qolgan summa davlat tomonidan belgilangan minimal iste'mol xarajatlaridan minimal tirikchilik darajasi kam bo'lsa, siz sud ijrochisiga murojaat qilib undirilayotgan summani kamaytirishni so'rashga haqlisiz. Bu juda kam odam biladigan va foydalanadigan huquq. Misol uchun, minimal iste'mol xarajatlari aytaylik, hozirgi kunda 600 ming so'm bo'lsa, sizning nafaqangiz 900 ming so'm bo'lib, undan egen parnasi 35 ming so'm ushlab qolinsa, sizda 35 ming so'm qoladi. Bu esa minimal tirikchilik darajasidan kam. Bunday holda sizning arizangizga asosan undirilayotgan summa kamaytirilishi mumkin. Masalan, 300 ming so'm qilib, sizga 600 ming so'm qoldiriladi. Buning uchun siz ijrochiga yozma ariza bilan murojaat qilishingiz va moliyaviy ahvolingizni tasdiqlovchi hujjatlarni, masalan, dori xarajatlari, boshqa qaramog'ingizdagi shaxslar haqida ma'lumot ilova qilishingiz kerak bo'ladi. Sud qarorisiz undirish mumkin emas. Shuni yodda tutingki, sizning nafaqangizdan pulni faqatgina sud qarori yoki unga tenglashtirilgan ijro hujjati, masalan, notarial ijro yozuvi asosida ushlab qolish mumkin. Hech qaysi kommunal xizmat ko'rsatuvchi tashkilot yoki bank sud qarorisiz to'g'ridan-to'g'ri nafaqa to'lovchiga, nafaqa jamg'armasiga murojaat qilib, sizning nafaqangizdan pul ushlab qolishni talab qila olmaydi. Agar sizga bu haqda ogohlantirishlar kelayotgan bo'lsa, avvalo sud qarori mavjudligiga ishonch hosil qiling. Sud qarorisiz amalga oshirilgan har qanday undirish g'ayriqonuniy hisoblanadi va bu bo'yicha siz MIB yoki prokuraturaga shikoyat qilishingiz mumkin. Qarzdorlikning eskirish muddati odatda fuqarolik ishlarida davom muddati 3 yilni tashkil etadi. Agar sizga nisbatan davom muddati o'tib ketgan qarzlar bo'yicha talab qo'yilsa, siz sudga murojaat qilib, bu muddatning o'tganligini ko'rsatib, davoni rad etishni so'rashingiz mumkin. Biroq shuni unutmangki, ijro hujjatlarining ham o'z muddati bor, lekin ba'zi hollarda bu muddat tiklanishi mumkin. Muddatni tiklash sabablari jiddiy bo'lishi kerak. Masalan, kasallik, force majeure holatlari. Bu juda nozik jihat bo'lib, bu borada yuridik maslahat olish tavsiya etiladi. Axborot oshkoraligi va ogohlantirish qonun bo'yicha sizga nisbatan ijro ish qo'zg'atilganligi va nafaqangizdan mablag' undirilishi haqida oldindan xabardor qilishingiz shart. MIB ijrochisi sizga ijro ishi qo'zg'atilganligi to'g'risida
qaror nusxasini yuborishi va ixtiyoriy ravishda qarzni to'lash uchun ma'lum muddat berishi kerak. Agar siz hech qanday ogohlantirishsiz, sud qarorisiz yoki undirish haqida xabardor qilinmasdan nafaqangiz kamayganini sezgan bo'lsangiz, bu sizning huquqlaringiz buzilganligidan dalolat beradi va siz darhol tegishli organlarga murojaat qilishingiz kerak. Tuzoqlar. Ba'zida nafaqaxo'rlar o'zlarining huquqiy savodxonligi yetishmagani tufayli tuzoqqa tushib qolishadi. Misol uchun, ba'zi bir kollektorlik firmalari yoki hatto kredit tashkilotlari nafaqaxo'rlarni qo'rqitish yo'li bilan sud qarorisiz ham pul undirishga harakat qilishadi. Ular sizga agar hozir to'lamasangiz nafaqangizning hammasini olib qo'yamiz kabi qo'rqinchli xabarlar yuborishi mumkin. Bu hollarda sizdan hech kim sud qarorisiz pul undira olmasligini yodda tuting. Har qanday shubhali talabga nisbatan majburiy ijro byurosi, MIB yoki adliya organlariga murojaat qiling. Ularning harakatlari noqonuniy bo'lib, siz bunday holatda o'zingizni himoya qila olasiz. Shuningdek, ba'zida elektron to'lov tizimlarida ham adashib boshqa shaxslarning qarzlari aks etishi mumkin. Bu esa shoshilinch xulosalar chiqarishga sabab bo'lmasligi kerak. Har doim tekshirib ko'ring. Amaliy maslahatlar xo'sh. Bu holatga tushmaslik yoki tushgan taqdirda undan qanday chiqish mumkin? Mana siz uchun bir qator amaliy maslahatlar. Ilki, qarzlaringizni nazorat qiling. Birinchi va eng muhim maslahat barcha to'lovlar, kommunal xizmatlar, soliqlar, kredit to'lovlari bo'yicha o'z vaqtida ma'lumot olish va ularni nazorat qilish. Imkon bo'lsa, barcha to'lovlarni muddatidan avval yoki o'z vaqtida to'lang. Agar sizning qandaydir qarzingiz bo'lsa, uni tezroq qoplashga harakat qiling. Bu kelajakdagi jiddiy muammolarning oldini oladi. Har oyda bir marta kommunal xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlarga murojaat qilib yoki elektron tizimlar orqali qarzdorligingiz yo'qligiga ishonch hosil qiling. 2. Sud qarorlarini tekshiring. Agar sizga qandaydir qarzdorlik bo'yicha xat yoki ogohlantirish kelsa, darhol bu bo'yicha sud qarori yoki ijro hujjati mavjudligini tekshiring. Buning uchun siz sudga yoki majburiy ijro byurosi MIB ga murojaat qilishingiz mumkin. Hozirgi kunda davlat xizmatlari markazlari orqali yoki e-davlat xizmatlari portali MyQ orqali ham o'zingizga nisbatan ijro ishi mavjudligini tekshirish imkoniyati bor. Buning uchun sizga pasport ma'lumotlaringiz kerak bo'ladi. Bu eng oson va tezkor yo'l bo'lib, uyda o'tirib turib ham ma'lumot olishingiz mumkin. Majburiy ijro byurosi bilan bog'laning. Agar sizga nisbatan ijro ishi qo'zg'atilgan bo'lsa, darhol ijrochi bilan bog'laning. U bilan muzokaralar olib borib, undirish miqdorini kamaytirish yoki qarzni bo'lib to'lash bo'yicha kelishuvga erishishga harakat qiling. MIB ijrochisi sizning og'ir moliyaviy ahvolingizni hisobga olib, undirish miqdorini kamaytirish bo'yicha sudga taklif kiritishi mumkin. Shuningdek, siz ijrochidan qarzning umumiy summasi, uning tarkibi va to'lov jadvali haqida batafsil ma'lumot olishingiz shart. 4. Huquqiy yordam oling. Agar sizning vaziyatingiz murakkab bo'lsa yoki siz o'z huquqlaringizni himoya qilishda qiyinchilikka duch kelsangiz, malakali yuridik yordam oling. Bepul yuridik maslahat olish uchun Adliya vazirligining huquqiy axborot portaliga murojaat qilishingiz yoki yuridik klinikalar bilan bog'lanishingiz mumkin. Shuningdek, keksa yoshdagilar va nogironligi bo'lgan shaxslarga bepul yuridik yordam ko'rsatuvchi nodavlat notijorat tashkilotlari ham mavjud. Ular sizning arizangizni to'g'ri rasmiylashtirishda va huquqlaringizni himoya qilishda yordam berishadi. 5. Shikoyat qilishdan qo'rqmang. Agar sizning huquqlaringiz buzilganiga ishonsangiz, masalan, sud qarorisiz pul undirilgan bo'lsa yoki sizga minimal tirikchilik darajasidan kam mablag' qoldirilgan bo'lsa, yuqori turuvchi organlarga, MIBning hududiy boshqarmasiga, prokuraturaga, sudga shikoyat qilishdan qo'rqmang. Barcha murojaatlarni yozma ravishda 2 nusxada qoldiring. Bir nusxasini o'zingizda qoldiring va kirim qilinganlik belgisi qo'yilganligiga ishonch hosil qiling. Bu sizning isbotingiz bo'ladi. 6. Nafaqa jamg'armasi bilan aloqada bo'ling. Agar sizga ortiqcha nafaqa to'langan bo'lsa, bu haqda nafaqa jamg'armasi bilan muzokaralar olib borib, summani bo'lib qaytarish imkoniyatlarini muhokama qiling. Ko'pincha kelishuv asosida nafaqadan har oy kamroq miqdor ushlab qolinadi. Bu sizga moliyaviy bosimni kamaytirishga yordam beradi. Bunday holatda o'z vaqtida murojaat qilish juda muhimdir. 7. Elektron to'lov tizimlaridan foydalaning. Hozirgi kunda kommunal to'lovlar, soliqlar va boshqa majburiy to'lovlarni Paynet, Click, Payme kabi elektron to'lov tizimlari orqali yoki bank mobil ilovalari orqali osonlikcha to'lash mumkin. Bu sizga qarz yig'ilishining oldini olishga yordam beradi.
va har doim to'lovlar holatini nazorat qilish imkonini beradi. Farzandlaringiz yoki nabiralaringizdan borada yordam so'rashdan uyalmang, ular sizga o'rgatishlari mumkin. Xulosa va yakuniy chorlov aziz do'stlar, bugun biz juda dolzarb va jiddiy masalani, nafaqaxo'rlarning nafaqasidan qarzlarni undirish holatlarini batafsil ko'rib chiqdik. Shuni yodda tutingki, sizning huquqlaringiz bor va ularni bilish, himoya qilish juda muhim. Befarq bo'lmang, o'z moliyaviy ahvolingizni nazorat qiling va agar kerak bo'lsa yordam so'rashdan tortinmang. O'zingizni bilimlaringiz bilan qurollantiring va huquqiy himoya mexanizmlaridan to'liq foydalaning. Bu sizning osoyishta va munosib nafaqa davringizni ta'minlashga yordam beradi. Umid qilamanki, bu video siz uchun foydali bo'ldi va ko'plab savollaringizga javob berdi. Agar sizda bu mavzu bo'yicha qo'shimcha savollar bo'lsa yoki shaxsiy tajribangiz bilan bo'lishmoqchi bo'lsangiz, izohlarda yozib qoldiring. Har bir fikr biz uchun qadrli va boshqa tomoshabinlar uchun ham foydali bo'lishi mumkin. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu bizga kelajakda yanada foydali kontent yaratishga ilhom beradi. Sog' bo'ling aziz nafaqaxo'rlar va ularning yaqinlari.